bemor banitsaga kelgan, kasalxonaga kelganiga qadar 3 kun davomida uyda o'zicha ambulator davolanib yurgan, muolajalar olib yurgan. Lekin shu agonal holatda olib kelib vrachlarni ko'rsatgan yordamga qaramasdan yordam berishda iloji bo'lmadi. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati vakillarining o'rganishlari natijasida erta hayotni tark etgan jajjilar o'limiga Qrim-Kongo virusi gemoragik isitma kasalligi tufayli olamni tark etganligi aniqlandi. Nima uchun bola 4 kun sartdan bo'lib yurdi? Nima uchun bolani skor tez yordam mashinasi olib bormadi, to'g'rimi? Nima uchun otasini o'zi olib boryapti? Nima uchun og'ir holatda olib boryapti? Nima uchun birlar reanimatsiyaga tushyapti bola? Qashqadaryo viloyati bo'lsa, Chorvodar viloyati hamma xonadonlarda chorva bilan shug'ullanadi. Chorva orqali yuqadigan kasalliklar bizning viloyatimizda bor albatta. O'sha Qrim-Kongo gemorrayasi kasalligini qo'zg'atuvchi kanallar ham ayniqsa mana yirik shoxli mollar, mayda shoxli mollar tanalarida saqlanadi. Hozir Qrim-Kongo gemorrayasi kasalligining qo'zg'alishi o'sha kanallarning harakati mana aprel oyidan boshlanadi. Aprel oyidan to sentabr, oktyabr oylarigacha o'sha Qrim-Kongo gemorrayasi kasalligi o'sha xavfli holat hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu virus chorva mollarida bo'ladigan kanadan yuqar ekan. Xastalikning yashirin davri o'rtacha 2-3 kun davom etishi mumkin. Ba'zida bu davr bir necha soatlargacha qisqaradi yoki 2 haftagacha cho'zilishi aytilmoqda. Misol uchun o'shalar kiyimlari, misol uchun yengi, oyoqdagi kiyimlarga kanani o'rmalab kirmasligi uchun nihoyatda qattiq bog'langan holatda bo'lishi kerak. Va o'sha paytda o'sha qirqin tugagandan keyin albatta tanasini biron joyiga o'sha kana yopishib qolmasligi bo'yicha o'zlari tekshirib turish kerak. Bundan tashqari hamma tumanlarimizda veterinariya boshqarmalari bor, veterinariya boshqarma xodimlari bor. Agar kimdir molida, hayvonlarida mana shu kana yopishganligini bilsa, o'sha veterinariya xodimlariga xabar qilish kerak. Veterinariya xodimlarining o'zining maxsus dori vositalari bor. O'sha mollar yotgan joylarni, molxonalarni to'liq dezinfeksiya ishlarini qiladi.